Assalomu alaykum, assalomu alaykum, obunachilar, kanalimiz a'zolari, kuzatib boruvchi do'stlar. Mana har doimgi an'anamizga muvofiq yana bir mijozimizni kuzatmoqchimiz. Mijozlar ko'p, sekin-sekin ularning videosini qo'yib boshlaymiz. Maqsad hammaga yaxshi niyat, faqat texnikaligi yetsin degan maqsadda chiqyapti. Sizlar ham kelinglar, xohlasa sizlarga ham shunaqa chiroyli bir yaxshi kunlarda xizmat qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Qorbay aka, charchayapsizmi? Boray bo'lsin texnikalar. Qayoqqa ketyapti texnika? Shahrixonga ketyapti. Aha. Qanaqa usulda oldingiz aka? Ishingiz yaxshi bitdimi? Tez bitdimi? İnşallah. Yaxshi kunlarga ishlating. Salomat bo'linglar. Sağ bo'ling. Mana hurmatli biz kuzatuvchilar, mijozimiz fikrini bildingiz. Texnika ortildi. Xudo xolasa salomatsa, salomat yetib borsa, shu texnikani yaxshi kunlarga ishlatsin deb qolamiz. Aka, sizga ham rahmat. Yaxshi kunlarga ishlatinglar, yaxshi yetib olinglar. Hurmatli mijozlar, kimda yana qanaqadir bir taklif bo'lsa, syomkamizda yoki klipga ishimizda, usulgada berishingiz mumkin. Shunga qarab ham biz yangiliklar qilishimiz mumkin. Sizlarning talab va taklifingizdan kelib chiqib, biz o'zgartirishga kiritamiz.